Dada, olamiz, nima narsa ekan? Mana, ko'ringchi. Hop, ko'ramiz. O'tiring, hozir hisoblab beraman. Hop, nima narsa ekan? Hozir probasini ko'raylik. Menimcha narsalaringiz 585 proba dedi. Adashmasam. Hop, 585 sizda ikkita zire, bitta braslet ekan. Hop, brasletingizni toshi bilan prujinasi bor ekan. Minus qilaman. Lom deb faqat. Hop, qarang, 585 lommi 860 ming olamiz. Manziligingiz ham lom ekan, faqat mana bu izdeli ekanda, yangi. O'zi yaqinda chiqqan komplekt, model yangi. Nima hisoblayapsizmi? Shunaqa. Mani yaqin insonim bergan. Uni taqsam, men uni eslolmayman. Qat o'shaning uchun ham sotmoqchiman. Ha, tipi buni taqsiz, o'sha odam eslayapsiz, o'shaning uchun eslagingiz kelmasdan sotib olasiz. Ha, shunaqa, o'shaning uchun sotmoqchiman. Yaxshi, yaxshi. Bo'ldi, unda qimmatroq hisoblaymiz. Qarang, unda bu ziragingizni 900 mingdan olib qolaman 1 grammini. Izdeli hisobida, ma'mularingiz lom ekan, 860 mingdan olaman, faqat prujinasi bilan toshiga minus qilaman. Sizga общий hisoblab narxini ayting, bo'ladimi? Bo'ldi. Hop, qarang. 706, hop. 06 olib tashlayman, toshi bilan prujinasidagi brasletingizdagi toza 7 grammga hisoblayman. 860 mingdan. 6 million 20 ming bo'pti. Mana bu o'zigingizni, ziragingizni 418 aytganimdek 1 grammini 900 mingdan qilib beraman. 3 million 762 ming chiqyapti. 3 million 800 qilib beraman. O'sha, qarang, 3 million 800. Ma'mulingiz boyaga 6 million 20 ming chiqdi. Общий summa 9 million 820 ming chiqyapti. Rostdan. Tekis qilib 10 million qilib beraman agar rozi bo'lsangiz. Buncha zo'r va da roziman. Bo'ladimi? 10 millionga rozimi? Albatta. Bo'ldi. Unda qarang, mana sanalgan 10 million. Bo'ldi, rozi bo'lsangiz, bo'ldi. Xizmat bo'lsa, shotamiz, bemalol kelib, boshqa tillaringiz bo'lsa, yana sotib ketsangiz bo'ladi. Mayli, rahmat. Hop, sog' bo'ling, charchamang. Hop. Sizlarni ham shunaqa tillanglar bo'ladigan bo'lsa, qimmatroq narxlarda sotmoqchi bo'lsanglar, bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar bo'ladi.